agar kishida ixlos muhabbat bo'ladigan bo'lsa albatta qur'on o'qishni alloh oson qilib qo'yadi mana kecha guvohlarimiz bor bir iftorda o'tiribmiz to'qsonga kirgan hoji ota kitoblardan diniy kitoblardan birini ochganda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni hadislarini o'qib qolibdilar hadisda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam insonni shafoat qiladigan bir sura bor dedilar mulk surasiga ishora qildilar kimda kim shuni kim kechqurun o'qib yotsa degan hadis bor shu hadisni o'qib qolibdilar qori aka deydi shu hadisni o'qib qolib shu mulk surasini sevib qoldim deydi bir oyda o'qib yodlabolidi to'qsonga kirgan odamni gapi bu ba'zi hozir ellik oltmish yetmishga kirgan insonlarga shuni yodlab olmasangiz bo'lmaydi bu o'zgarmaydigan narsa doim ishla işte. tilimga kirmay yotibdi deydi bir oyda taborak surasini yodlayapti u odam savol beryapti menga man so'raganim yo'q qori aka deydi shuni xufton namozida zam zamsura qilsam bo'ladimi uyda namoz o'qiyman masjidga qiynalib qolaman chiqqani yoki bomdod o'qiganimda shu fotihadan keyin taborak surasini zam qilsam noto'g'ri bo'lmaydimi de deyapti qarang taborak surasi bir yarim voraq to'g'rimi bir varog'u yarim bet shuni shu otaxon şu yodlab olibdilar bunga nima sabab bo'lgan bilasizmi bu odamni muhabbati o'lsam mani shafoat qilar ekan qabrimda o'rtaga tushib olib yo robbiy bu mani har kuni kechqurun o'qirdi shuni azoblamadir ekan shunga muhabbatli bo'ldim yaqinlashib qoldi hayotim xudoni huzuriga qaytish hayotim yaqinlashdi shuni o'qisam manga foyda ekanku deb yodlab oldim degani biz kuni kecha iftorlikda eshitdik shuning uchun azizlar oltmishga kirib yetmishga kirib qori bo'layotganlar bor dunyoda demak alloh taologa agar bu borada ixlos bilan xudodan so'rab o'qiladigan bo'lsa albatta bu foyda bo'ladi va oson bo'ladi